Bankka bormasdan uyda o'tirgan holatingizda Humo Virtual va xalqaro Visa virtual kartalarini ochishni o'rganmoqchi bo'lsanglar, videoni oxirigacha ko'ringlar, albatta o'rganib olasizlar. Assalomu alaykum, sizlar bilan men Ro'zi Muhammad Murodov. Qadrdon do'stlar, bugungi videomizda hozir Hamkor ilovasi orqali Humo karta va Visa kartalarni ochishni ko'rib chiqamiz va o'rganamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar va ushbu videoga bitta like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta, bundan-da qiziq videolar hali oldinda. Hozir videoni darslikni o'rgataman. Sizlar ushbu videoni iloji bo'lsa bitta telefonda ko'rib, bitta telefonda hozirgi qilayotgan amallarni birgalikda bajarsanglar, albatta o'rganib olasizlar. Qani bo'lmasam ketdik. Qadrdon do'stlar, bizga karta ochish uchun Hamkor ilovasi kerak bo'ladi. Ushbu ilovani Play Market yoki App Store'dan tortib olishinglar mumkin bo'ladi. Qandaydir joyga tushunmasanglar, Telegramdan bemalol murojaat qilsanglar, qo'limdan kelgancha o'rgataman. Hozir ochishni bosasizlar va bu joyda o'zbekchani tanlab, bu joyga nomeringlarni kiritasizlar. Nomeringlarni kiritib, pasportinglarni tayyorlab qo'yinglar iloji boricha. U ham kerak bo'ladi. Hozir bu joyni to'sib turaman. Kod ketgandan so'ng bu joyga kod keladi avtomatik yoki tepadan kelishi mumkin. Kodinglarni kiritasizlar. Kodni kiritganimizdan so'ng bu joyda shartlarini qabul qil deyapti. Ya'ni ommaviy oferta shartlariga roziman deb bosasizlar. Bosganinglardan so'ng bu joyga asosiy ilovaga kirishga parol qo'y deyapti. Masalan, ilovaga prosta kirish uchun parol. Kirganimizdan so'ng bu joyda shaxsiyni tasdiqla deyapti. Tasdiqlash uchun aytganimdek karta kerak, ya'ni masofaviy mana bu joyga pasportinglardagi seriya IDsini va tug'ilgan kun, oy, yilinglarni kiritasizlar. Hozir kiritamiz. Ma'lumotinglarni kiritib olib davom etishni bossalaring, bu joyda kameradan ruxsat so'raydi, ya'ni xo'p, ilova ishlayotganda ruxsat va mana bu joyda ya'ni kamerada o'zinglarni videoga olishinglar kerak bo'ladi. Mana bu maydon yashil bo'ladi. Hozir o'tamiz hozir. Bu joyda sizni identifikatsiya qilyapti. Identifikatsiyani ro'yxatdan o'tkazish unchalik uzoq vaqtga cho'zilmaydi. Iloji boricha tezda bo'ladi. Xo'p, mana identifikatsiyadan o'tildi. Xni bosib qo'ysanglar ham bo'ladi, xohlasanglar bildirish ham. Bu joyda isminglar chiqadi. O'zi tepada burchakda. Endi sizlar mana bu menyuda nima qilasizlar? Mana bu joyda plyusni bosasizlar. Plyusni bosganinglardan so'ng yangisini buyurtma qilish degan yozuv bor. Shuni bosasizlar. Bosganinglardan so'ng mana bu joyda har xil kartalar kelib chiqadi. Sizlar mana bu oxiridagi ikkitasini, mana virtual Humo, virtual Visa, shularni ustiga bosasizlar. Shunchaki mana Humo ochmoqchi bo'lsanglar, bu joyga emailinglarni va kod so'ziga shunchaki deylik familiyani yozib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Hozir email kiritamiz. Ma'lumotlarni kiritib bo'lganinglarda mana bu joyda shaxsiy ma'lumotlarga rozilik berishni bosasizlar. Bosganinglardan so'ng mana pastroqqa tushganinglardan so'ng shunchaki tushunarlini bosib, karta buyurtma berishni bosasizlar. Bosganinglarda mana bu joyda sizlardan ariza olib qoladi. Karta 1 soatlar davomida yoki shu 24 soat ish davomida amalga oshiriladi va shuni ham plyusni bosasizlar, buyurtma qilishni bosib, yana Visa kartasini mana virtual Visani ham ustiga bosib, pastroqqa tushib xuddi shu joyga yana kod so'zini yozasizlar. Bunga email shart emas ekan. Va mana bu joyini bosib, Shartlarga rozilik berib, karta buyurtma berish. Bu ham ariza olib qoldi va bu ham 1 soat yoki 24 soat davomida kelib chiqadi va kartanglar ochilgandan so'ng mana bu joyda bitta yangilaganinglarda, mana, уже virtual ochilibdi Humo. Viza ham tez orada qo'shiladi. U kartani ma'lumotlarini ko'rmoqchi bo'lsanglar, mana bosasizlar va mana bu joyda "Ko'rsatish" degan tugma turadi. Ko'rsatishni bossanglar, kartani ma'lumotlari kelib chiqadi va ushbu kartaga pul tushirib va boshqa do'konlarga bemalol pul yuborsanglar, boshqa kartalarga pul jo'natsanglar bo'ladi. Mana bu joydan, o'tkazmalardan mana bu joyga kartanglarni, birov pul o'tkazmoqchi bo'lgan kartanglarni kiritib va xullas bemalol ishlatsanglar bo'ladi, qadrdonlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.